O'zbekistonda vaqtincha yashab yurgan xitoyliklar bir guruh yoshlari, ularni, xo'p, demak, Toshkent shahrini markazidagi milliy bog'da, milliy g'ururimiz, bizni mustaqilligimiz ramzlaridan biri bo'lgan milliy bog'da ommaviy yurish qilibdi, ommaviy tadbir qilibdi. Bu mitingmi, noma'lum, xitoy tilida bayroqlarni ko'tarib, shunaqa ommaviy tadbir qilibdi va bizni huquq muhofaza qilish idoralarimiz, ommaviy tadbirlarni nazorat qiladiganlar bundan bexabar qolishibdi. Juda ham qiziq holat. Eng qizig'i, o'tgan yillarda 9-mayda, 9-may arafasida SSSR qayta tiklash tarafdorlari bo'lgan Rossiya parast, Kreml parastlar ham mana shu o'lmas polk yurishi, yana bir narsalar bo'yicha ommaviy tadbir, miting, ommaviy marsh yurishlar qilganda ham shu negadir bexabar qolganmi, xullas, mana shu tadbirlarni o'tkazilishiga yo'l qo'yib berishgan edi. Qarang, O'zbekistonda yashayotgan xitoyliklar yoki O'zbekistondagi Rossiya parast, Kreml parast, sobiq SSSR parastlar bo'ladimi, ular mitinglar, ommaviy yurishlar qiladida, ularga indalmaydi, qo'pol aytganda, bexabar qoladi hammasi. Lekin o'zbekistonliklar o'zi e'tiroz bildirsa, qanaqadir ijtimoiy muammodan kelib chiqib, besh oltitasi yig'ilib shikoyatini aytmoqchi bo'lsa, birpasda ommaviy tadbir o'tkazishni qoidasini buzdi, tartibni buzdi, miting qildi va hokazo deb ularga chora ko'riladi. A bu O'zbekistonda yurgan chet elliklar bo'lsa, bilganini qiladi. Rusparast, kremlparast, rossiyaparast, xitoyparastlar yuraveradi O'zbekiston ichida bilganini qilib, a o'zimiz o'zbekistonliklar jazolanadi. Shunda man tushunmadim, bu ommaviy tadbirni o'tkazish bo'yicha cheklov, u bo'yicha jazo choralari faqat o'zbekistonliklarni jazolash uchun qilinganmi? Shunda qolganlarga tatbiq qilinmaydimi bu? Yo bizni mana shu jamoat tartibini saqlovchilarimiz ikki xil standartda ishlaydimi? Yo O'zbekiston o'zbekistonliklar uchun emas, u chetdagilar uchunmi? Shuni sal tushunmayaptida odam. Mana shu yerda yondashuvda mantiq bo'lmayapti. Balki bizni o'sha huquq muhofaza qilish idoralarimiz, boshqa jamoat tartibini saqlashga mas'ul bo'lgan rahbarlar bor, mas'ul idoralar bor, buni tushuntirib berishar. Agar ularni ichida mana shu ishlarni qo'llab quvvatlayotgan sotqinlar bo'lmasa, agar haqiqatdan O'zbekiston xalqiga, o'zbekistonliklarga xizmat qilayotgan bo'lsanglar, O'zbekistonni qonunlari bu borada ham, jamoat tartibini saqlashda ham hammaga teng qo'llaniladi degan prinsipga sodiq bo'lsanglar, asoslab beringlar buni. Bu nima yondashuv? Yo bo'lmasam o'zbekistonliklar o'zlari ham mana ommaviy tadbir boshqada qiladigan bo'lsa, unda e'tiroz qilish kerak emas. Mana xitoyliklarga yo 9-may g'alaba deydi, o'sha bayram arafalarida ana Kreml parastlar, SSSR parastlarga qo'yib berilyaptiyu, o'lmas polk marshlari, bir narsalar qilinganda. Balki yondashuvni o'zgartirish kerakdir. Yo nima, bizni ichimizda sotilib bo'lganmi shunaqa maxsus jamoat tartibini saqlashga mas'ul bo'lganlarimiz? Nima, o'zbekistonliklarga, O'zbekiston xalqiga emas, boshqalarga xizmat qiladimi? Buni izohlash kerak. Nima sharmandalik bu? Qani, kutamiz, nima bo'lar ekan buni javobi.